Har bitta somsaga ana shu somsaga qancha gram go'sht, qancha gram qazi ketadi? Bu belbog'i endi nima uchun bu? Mashina belini mustahkam qilish uchun, tandirda yaxshi o'rnatish uchun. Chaqirishadi, shunaqa taralganda sho'rva ichardi. Ana uni qarang aka. O, bu ashyo ajoyib ekan bo'lganimda. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar, YouTube shaydolari. Bugun mana Namangan viloyatining o'sha eng mashhur tandir somsalar markaziga yetib keldik. Hozir bu joydan sizlarga o'sha anaqangi sharoitlarda pishib yetilayotgan o'sha tandir somsalarni ko'rsatamiz. Bu yerda nihoyatda mashhur hamda assortiment juda ham ko'p. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bizga tandirda somsalar ko'rib Ishtaha-ishtahachilarda juda chiroyli joylari ham bor. Xudo xolasa hozir hamma ishlarga kirib joylarni somsalarni ko'rsatib, hozir tandirimizni ichida pishadigan somsalar ko'rsataylik, keyin yog'i bo'ladi. Har bitta somsaga ana shu somsaga qancha gram go'sht, qancha gram qazi ketadi? 200 gram mol go'shtni yog'siz holati. Bundan tashqari bittadan bedana tuxum. 80-100 gram atrofida qazi tushadi. Qazini ham o'sha bejjirni yog'sizini ishlatiladi, chunki ko'pchiligi mosroq bo'lishi kerak, yoshi katta, boshqalar naq qilishadi. Shu turishida iste'mol qilgani juda bir boshqacha bo'ladi. Bu belbog'i endi nima uchun bu? Mashina belini mustahkam qilish uchun, tandirda yaxshi o'rnatish uchun. Qobiljon, endi bu hozir siz biror joyda o'rganganmisiz buni yo ota kasbmi endi? Yo'q, bizga ota kasb. Ota kasb. Ha, biz o'zimiz 16 yildan shu kasbda bo'lsa, bizdan oldin otajon shug'ullanganlar. Biz ikkinchi avlod. Siz ikkinchi avlod, otangizni kasbini egallagan. Shundoq, shundoq. Yaxshi. Hozir bo'lmasa bu somsalarni o'sha tandirga yoqib ichiramiz. Xudo xolasa ketdi.
aksiya berishdi shunga. Hop. Bitta butun qo'ydan 12 dona mana shunaqangi biqin chiqar ekan. Ana shu biqin hozir mana bitta tandirimizda bitta qo'yni biqini joylashgan. 12 dona. Biz shundan 3 tasini Shundan hozir 3 tasini o'lcharamiz yetganlarga. 3 ta qolamiz. Ajoyib. Mana bunisi Bu chinisi. Bunisi chini Somsa. agarda mana tarakalarda sho'ra ichardik-da. Eng ulug' sultonlarim borda. Mehmonga chaqirishadi, shunaqa taralgada sho'ra ichardi. Ana uni qarang aka. Bu ajoyib ekan, bilganimda.